Assalomu alaykum, obunachilar. Biz yana bozordamiz. Do'konlarimiz ochiq, bemalol kelaverasizlar. Yangi ishlarimiz chiqqan va yangiliklar, klientlarga tayyor muzdekkina, yaxtakkina suvlar ochib qo'yganmiz. Shortiklarimiz chiqdi. 3 ta razmerda, 46, 48, 50 razmer bo'ladi. Narxi 12 mingdan. Material Lacoste. Futbol shortiklarimiz bor. Tugaganiga assortimentni olib chiqib qo'yyapmiz. Yurakcha modellarimiz 12 ming оптом. Bu modellarimizni narxini 16 ming edi, iloji yo'q, 1000 so'm oshdi. 17 ming qilib qo'ydik. Assortiment bor. Bu katta razmerlarimiz bor. Bularimiz 19 ming. Bag'da to'rttalik nok model. Materiali Xitoy bo'ladi, XB. Bularimiz 25 mingdan оптом. Шляпа modellarimiz bor, qizlarga yeng kalta. Bular 16 ming оптом bular. Bularimiz ham 16 ming, material lakra bo'ladi. A'lo model qizlarga тройка larimiz bor, 30 mingdan. Bolalarki bor, 30 ming. Vaqtdagi futbolka shortiklarimiz 16 ming, 18 ming. Va Muslimdan toza XB, ichlarida futbolkalari bor. Uchtalik bo'ladi, тройка bularimiz. 30 ming. Lasinalik qizlarga futbolka lasina bo'ladi bular. Narxi 16 mingdan. Maymuncha modellarimiz bor. Bularimiz 16 ming bu modellarimiz ham. Pastdagi modellarimiz bular 15 mingdan. Паук modelimiz bor. Bularimiz 6 yoshga tushadi. 18 ming qilib beramiz. Bu modellarimiz ham 18 ming, katta razmer. To'qimalarimiz bor. Pancholarimiz bor. 13 mingga 16 ming qilib beramiz. Bu modelimiz bor, cho'ntak model. Material polyester bo'ladi. 20 ming so'm qilib beramiz. Ba'dagi bodiklarimiz bor. Shapkali, shapkasiz 28 mingga 25 ming qilib beramiz. Bu modellarimiz esa bahorgi velvet, qalin emas. Bularda 18 ming скидка ga qo'yib qo'ydik. Ishtonchalarimiz bor. 5 ming so'mdan ishtonchalarimiz. Materiali Xitoy. Shortiklarimiz bor, 3 ta razmer. XB bo'ladi bular. Narxi arzon. 10 ming so'm. Mana bu jinsimiz bor. Bu ham 3 ta razmer bo'ladi. Bunimiz 12 ming. Assalomu alaykum, keling aka.